Kanadaning Toronto va Montreal shaharlarida Uyg'urlar qarta ilib berayotgan kishilik huquq tajovuzchiliklariga qarshi namoyish o'tkazildi. Milliy qarash tashkiloti bilan Kanada Sharqi Turkiston jamiyati tomonidan uyushtirilgan bu faoliyat Toronto va Montrealda o'xshash vaqtda ilib berildi. Shuning bilan bir vaqtda New Yorkdagi Birlashgan Davlatlar binosi oldiga yig'ilgan qozoqlar Xitoyning Sharqi Turkistondagi kishilik huquq dafsanchiliklari va yig'ilish lagerlariga qarshi namoyish o'tkazdi. Xitoyning Shanxay shahridagi bir shirkat tomonidan ishlab chiqarilgan imunit oqsilining AIDS bilan yuqumlanganligi bayqaldi va bu HIV virusi haqida tekshirish boshlandi. Xitoy Səhiyyə Ministerligining bildirishicha, AIDS virusi bilan yuqumlangan imunit oqsil haqida Davlat yemaklik va dori bexatarligi idorasi bilan birlikda tekshirish boshlagan. İran prezidenti Hasan Ruhani agar Amerika o'tmishda Eronning ishlariga aralashganligi uchun kechirim so'ramoqchi bo'lsa, qabul qilishga tayyor ekanligini bildirdi. Eron poytaxti Tehronda bosh elchilar va diplomatlar bilan o'tkazgan yig'inda so'z qilgan Ruhani Amerikaning Eronga qaratgan siyosati haqida to'xtaldi. Ruhani chet el kuchlarining rayondagi mavjudligi va mudoxilasiga xotima berish kerakligini ta'kidladi va Amerikaning hargiz maqsadiga yetolmaydiganligini aytdi. Filippinning janubida yashaydigan Moro musulmonlari siyosiy kelajagini o'zgartiradigan Bangsa Moro qonun loyihasi referendumining ikkinchi bosqichiga ovoz berdi. Rayonning shimolidagi Lanao-del Nortodagi 6 shahar va shimoliy Cotabatodagi 67 o'ltiraq rayonining aholilari Lanao-del Norto va shimoliy Cotabatonning bir qism joylarining avtonom rayonga tava bo'lish bo'lmasligi haqida ovoz berdi. Aqsaray Davlat bexatarlik maslahatchisi John Bolton agar Venezuela armiyasi vaqtliq prezident Juan Guaidoni e'tirof qilsa, embargolardan xalos bo'lganligini bildirdi. Amerika Venezuela davlat neft shirkatiga embargo yurgizishni qaror qilganligini va bu davlatning Amerikadagi barliq pul muomala huquqlarini Guaidoga o'tkazib berganligini e'lon qilgan edi.